Ассалому алейкум, урматтуу достум, көрүүчүлөрү! Биз сиздерге бүгүн ноокаттагы койлорду жана козуларды сиздерге тартып көрсөтүп берели. Сиздер бааларды салыштырып туруңуздар, берип туруңуздар. Достук канал. Канча, досум, бул? 7000 сом. Болдубу? Болду. Канча? 6000. 6000 сом болуптур. Булар канчадан экен, а? 8'de. 8000. Ya neçe puldan berip otasın? 16,5 ming so'm. 16,5 ming so'm berib otasın. Ha, экөөгөбү? 16,5 ming сом берип атат. Достук каналы. Достук каналы. Жарымга берем экен, 10,5га. Канча Бербедим деди да, бирок мен көрбөдүм. Канча дадат? 11. Эгеси. 11 миңге берип атты, достор. Ушул койду. Семиз кой экен. Канча дадасыз, ака? 10 кам. 10 миң сом. 10 миң сом. Бунусу? 12 кам. 12 миң сом. Эти бар. Эти бар экен, азыр мас. Мына кочкорлор 10 миңден кам бар. 10 миң сомдон. Баскалар. Канча дадасыз муну? Bir сурайсыз. 5 ming so'm. 5 миң сом бердиңиз. 5 миң сом берди. Beriyor. Буга кызык сураса, 6,5 болсо берип берет. Кайсы, кызылдыбы? 6,5га берип берет экен. Канча дедиңиз, досум? Ha? 13 миң сом экен. Семиз экен, эти бар экен. Tartqın arzan. Evet. Bunlar tart. Канчадан датасыз буларды? Bunlar mı? 15. 15 миң сомдон. 15 кам бар экен. Сиздики канча экен? 13 миң сом. 13 миң. Сиз канча датасыз? 8. 8 миң сом. Барыгыраак экен. Насия козу сатам, насия. Эки сатасың. Насия козулар канчадан? Эй, бере бересиң, 8 миң тизеден кам бар. Тизеден деген номерди калтырайлы ака, үйдө барбы? Эй, кайнайт үйдө. Ha, айтыңчы. Номерби? 8. 0778 1039. 1039га чалып байланышыңыздар. Гисарда только. Только гисарлары бар экен. Тажикстандан чыгып атат, Тажикстан. Тажикстандан чыгып атат экен. Канча дедиңиз буларды? 10'dan kam var. 10 миң сомдон. Баа болду. Bu oldu. 8 binden verilmiyordu. Бербедиңиз. Сиз канча дедиңиз, семиз койду? 15. 15 миң сомдон. 15 миң сомдон. Козуларга канча берип койдуңуз? 9. 9 миң. 9 миң сом козуларга. Экөөгө. Экөөгө 9 миң. Көрүп туруңуздар, билип туруңуздар, бааларды байкап туруңуздар. Канчадан атасыз буларды? 10 миң сомдон. Мынакей. 10 миң сомдон. 10 миң сом. Эки тиштер канча? 10дон кам. 10 миң сомдон. Эки тиштер. Сиз канчага бербей атасыз? 10го бербей атат экен. 10 миң сом. А, 8,5 миңге бербей атат экен. Мынакей. Семиз кой канча экен? 15 ming. 15 миң сом. Боо канча болду? 13,5 миң сом. Канча деп атасыз? Бул койлор канчадан экен? Кайсы? Булар 10 миңден. 10 миң сомдон. Чекеден. Чекеден, а? Чекеден. Семизкелер канча сомдон? Мыналар. Мыналар 40 сом, мына 20 сом. 40 сом, 20 сом, Мына 5 сом. 5 сом, Мына 5 сом. 5 сом, Мына жвачка 5 сомдон. 5 сомдон экен, достор. Көрүңүздөр. Канча бул койлор экен, семиз койлор? Elçi var. Элчиге. Бооз койлор. Боозур. 12,5 ming. 12,5 миң сомдон кем бар экен. Анакей. Алар көрүп туруңуздар. Бул семиз кочкорлор канчадан экен? 15 миң сомдон мынакей. 14 ming so'mdan berib aytadi. 14 миңден бербей атат экен мынакей. 14 миң сомдон. Канча бул кочкорлор экен? Bunlar 9 binden. 9 миңден. Баа болуп атат. Бербедиңиз. Канчага? 25. 25 миң берип атыптыр. Бул семиз кочкорбу же койбу? Канча кочкор? 14 ming kami bor deb. 14 ming so'm kami bor ekan. Mınaki 14 ming so'm kami bor. Va qanchadan sotasiz bu qo'ylarni? Bular 10dan. 10 ming so'm bor ekan. Va qancha bo'ldi shu? 11,5 ming so'm bo'libdir. Siz qanchadan sotasiz? 15'ten de olsa. 15 ming so'm bor ekan. Mınaki. Ya qanchadan bo'ldi shular? Sotilyapti, sotilyapti. 11 gibi. Ya bu semiz qo'y qancha? Ber 11. Qancha berib qo'ydingiz? 13 13. 13 ming so'm. Siz qancha berdingiz? 11. Qaysiga? Bunaqa. Bunaqa. 11 ming so'm. 11 ming so'm beribdir. Bu qo'zi qo'ylarmi yo qo'chqorlarmi? Qo'chqor. Qanchada otasiz? 12 ming so'm bor ekan. Siz qanchada otasiz? 12dan kam bor. 12 ming so'm kam bor. Qiziq bo'lsin. Yel aytib o'tadi aka. Bo'ladi. Chaqiring, sheriklari bor. Gel gel dechi. Qaysiga berib qo'ydingiz aka? Uchoni. Uchoni qancha berdingiz? 33 700. 33 700. Semiz ekan bular, ha, so'yg'oni. Jem jeb turgan qo'y. Jem jeb turgan ekan. Mana bularni tortasizmi sen? Bo'ldi mana. Qanchadan bular? 14 mingdan kami bor mana. Boboni ko'rsang ko'zing og'riydi. Managa 14 ming so'mdan. Ya qancha bo'ldi shular aka? 14 ming so'm. Isar bu. So'yg'oni? Boqqan ekan. Ikkoviga qancha beramiz? Ya bu qancha qo'zi qo'chqorlar? Ikkovsi. Chiq. 9 ming so'mdan kami bor. 9 ming so'mdan kam bor ekan bunaqa. Telefon nomeri qoldiramizmi? Telefon nomerni chalib olsak bo'ladi-da sizdan. Qancha? 72 ming. 72 menen 96 96 94 94 11. 11 ga chalingizlar. Ya qanchadan ekan bu qo'ylar? Qo'ylar 10 ming so'mdan kam bor. 10 ming so'mdan. Qanchadan sotdingiz? 9,5, 9. 9,5 9 mingdan sotdingiz. Kichkina emasmi bu? Ko'zimizga shunday ko'rinadi. Qaysiga qanchada otasiz? 11 kam bor. Buna ulardi 11 ming so'm ekan. Jo'ldiboy. Bo'ldi, bo'ldi, tortib qo'ying aka. Bolalarni bilib turingizlar. Qancha bulay? 15 ming kam bor. 15 ming so'm. Qanchaga berib edinglar? Har xil bo'lyapti. Har xil bo'ladi. Qancha har xili? Qancha? 13 ming so'm. Sizniki qancha? Qo'ylar, qo'chqorlar. 15 mingdan. Bo bo'ldi? Qancha bo'ldi? 11dan berib edingizlar. 11 ming so'mdan beribdir. Qanchadan dotasiz aka? 11 ming so'm. Qancha dedingiz bularni? 40 kam bor aka. Yo'q, 40 ming so'm kam bor. Berib edim. 16 mingdan berib edingiz. Mana aka, 16 mingdan berib o'tdir. Ya bu qo'chqorlar qanchadan aka? 15 ming so'mdan. Kami bor. Nima men haytinaman, ha? Yo, tortib oldim aka sizni. Qanchadan olasiz qo'ylarni, qo'chqorlarni? 13 ber. Bunlarga 13, 9 mingdan. 9,5 mingdan. Oldingizmi, yo sotasizmi? Yo'q, sotaman. Sotasiz. Bo bo'ldi? Yo'q, bo bo'lgan yo'q. Bo bo'ldi. Yaxshi. Ya qancha aka qo'y? Qo'chqor. 15. 15 ming. Bo bo'ldi? Qancha berishdi? 13 ming berdi, 13,5 ming berdi sana. 13,5, 13 ming. Berib edingiz. Qaysiga berib qo'ydi? 65 ming o'tadi aka. Qaysini? 6 tasi. 6 tona 65 ming so'm. 65 ming so'm 6 tona. 6 tona 65. Mana aka. Realni bolalarni ko'ringizlar. Diyor qalaysan? Ya bu semiz qo'chqorlar qanchadan ekan? Alaykum assalom, rahmat, o'zing kimsan? Ha. 16 ming so'mdan. Yo'q, bemalol. Pichmalarmi? Pichib qo'ydinglarmi? Ha? Kim pichdi ularni? Ha? Ya aka bu qo'y qancha aka qo'y? Qo'chqor. 30. Bo bo'ldimi? Ha, bog' bo'lyapti. Bo'ldi. Siznikichi semiz ekan, ha? Ketib qoldi. Qancha deyapti buni? Bilmayman. Мынакей достор, биз сиздерге реалдуу бааларды билип бердик. Сиздер биздин каналдан алыстан көрүп туруңуздар, биздин видеолорду лайк басып дегендей. Балаге.